Tenglamanı devam edemiz. Ben biz bugün kvadrat tenglamanı öğrendim. Öğrenemiz. Demek kvadrat tenglama bu. Ax kvadrat koşulgen bx koşulgen c barobar ten nol korunuştaki tenglamalar demek kvadrat tenglamalar değiller ki. Demek kvadrat tenglamalar da itibar bölgen bu sayede. Demek en katı derecesi ikinci derece bölgen için yani x'nin kvadratı bölgen için bu tenglamalarını biz kvadrat tenglamalar değiller. Demek kvadrat tenglamalarının demek alt demek normalimler altta turgan ko'paytiruvchilar demek keyfiyatlar deyishimiz mumkin. Demek a bu yerda bosh koeffitsient deyiladi. Demek bosh koeffitsient koeffitsient a b bu yerda ikkinchi koeffitsient deyishimiz mumkin. Demek ikkinchi koeffitsient va c bu yerda demek ozod son deymiz. Demek ozod ozod son demek ya'ni biror bir son kelishi mumkin. Ozod son deganimizda 7, 3, minus 8. Shunga o'xshash, demak, son nazarda tutiladi. Demak, biz o'tganda, demak, chiziqli tenglamani yechishni bilamiz. Ya'ni x ni qanday topishni, demak, nomlarni bir tarafga, ma'lumlarni bir tarafga o'tkazamiz. Kvadrat tenglamani ildizlarini topishda, ya'ni x larni topishda, demak, diskriminant topishdan foydalanamiz. Demak, shu yerda aytib o'tamiz, demak, bu x ning kvadrati bo'lgani uchun bu ko'pi bilan 2 ta ildizga ega bo'ladi. Ya'ni 2 ta ildizga ega bo'lishi mumkin. Ya'ni x ning n-chi darajasi ko'rinishdagi tenglama n ta ildizga ega bo'ladi deb aytamiz. Xo'sh, misol demak, ildizlarni topishga qaytadigan bo'lsak, diskriminant topishni hisoblaymiz. Ya'ni diskriminant nima? Diskriminant bu b kvadrat minus 4ac formula bilan topiladi. Ya'ni bu ikkinchi koeffitsientning kvadratidan ayirib tashlaymiz. Birinchi va uchinchi koeffitsientlar ko'paytmasining 4 zanganini ayirib tashlaymiz. Shunda diskriminant kelib chiqadi. Ana endi ildizlari esa x1 deb yozishimiz mumkin. Minus b qo'shilgan ildizda diskriminant taqsim 2a va x2 deb yozishimiz mumkin. Minus b ayrilgan ildizda diskriminant taqsim 2a. Demak, mana shu x1 va x2 ni topish formulalari deyishimiz mumkin, ya'ni kvadrat tenglamaning ildizlarini topish formulasi. Buni odatda demak, ikkalasini birga qilib, x1, x2, ya'ni birinchi va ikkinchi ildizdan birlaganda minus b, plus minus ildizda diskriminant taqsim 2a deb yozib qo'yishimiz mumkin, ya'ni ikkala ildizni birgalikda yozamiz. Mana misol uchimizga kvadrat tenglama berilgan bo'lsin. Demak, kvadrat tenglama berilgan, misol 2x kvadrat 2x kvadrat minus 7x qo'shilgan 3 teng barobar 0 kvadrat tenglama berilgan. Bizdan shu tenglamaning ildizlarini topish so'ralgan bo'lsin. Demak, bu tenglamaning ildizlarini topishda nima qilar ekanmiz? Demak, diskriminant hisoblaymiz. Diskriminant hisoblashdan oldin koeffitsientlarni bilib olamiz. Ya'ni bosh koeffitsient bu yerda nechi? Demak, bu yerda 2 ga, ikkinchi koeffitsient ya'ni b minus 7 ga va c 3 ga teng. Demak, ishorasi bilan yozamiz. B demak, adashtirmaymiz, 7 ga emas, balki minus 7 ga teng bo'ladi. Ana endi diskriminantni hisoblashimiz mumkin. Diskriminant bu yerda berilgan turibdi. Formula diskriminant topadigan bo'lsak, b kvadrat minus 4ac b minus 7 ning kvadrati ayrilgan 4 a bu yerda 2 ga va c 3 ga teng ekan. C demak 3 ga teng. Hisoblaydigan bo'lsak 49 ayrilgan 4 ga 8 24, ya'ni 25. Demak, diskriminantimiz diskriminant barobar 25 ekan. Diskriminant 25 ga teng. Ana endi x1 ni topadigan bo'lsak, minus b, ya'ni minus b minus minus 7. B bu yerda minus 7. Qo'shilgan ildizda diskriminant ildizda 25 dan 5 chiqadi. 5 taqsim 2a. Demak, 2 bu yerda 2 ga teng. A bu yerda 2 ga teng. Minus minus 7 bu 7 ni beradi. 7 ga 5 ni qo'shadigan bo'lsak, 12 taqsim 4. 12 taqsim 4 bu 3 ga teng. Birinchi ildizi 3 ga teng. İkinci ildizini ham topib olishimiz mumkin. Minus minus b, ya'ni minus minus 7 ayrilgan 5 taqsim demak bu yerda 4 bo'lyapti. 2a, ya'ni 4 ga teng. Minus minus 7 bu 7, 7 dan 5 ni ayiradigan bo'lsak 2, 2 taqsim 4 bu 1 taqsim 2 ekan. Mana endi demak tenglama ildizlarini topdik. Ildizlari 3 va 1 taqsim 2 ga teng ekan. Demak, mana bu kvadrat tenglamaning ildizlari edi. Kvadrat tenglama ildizlarini topish demak diskriminant orqali topilar ekan. Diskriminant b kvadrat minus 4acga teng ekan. Demak, biz keyingi darsimizda mana shu x1 va x2 ildizlar qanday kelib chiqqanligini, ya'ni diskriminantni demak qanday shu formula holatiga kelib qolganligini demak isbotini ko'ramiz deyishimiz mumkin.